Gezden çıkmasın diyenim Ustu ben. Eh babacan, kayırlarda kaldıyız. Çıkak olin şimdi opa. Kime ne kadar? Yani yaşamayayım ben bu battı ama o cevap ki olin degen gaplar bu gel, doğru mu? Bugün bu sen bu. Sizinizi gapı bu üç ayı. Bugün bir hikmet ayı, itibar vermeye ne kadar bugün? Ya Allah, özün yardım ver, özün melek ver Allah. Öldürgen bu ziyan, bilmemez. Özü taşlayamaz ya. Osha kel, nima? Siz tog'asiz, to'g'rimi? Ha, tog'asiz. Hali oilasida bir nizo bo'lib, uyga qaytib kelgan payti bo'lganmi-da? Aka, xudo xolasa, shu gaplarni eshitdingizmi siz? Biz ham men ham eshitdim shuni. Endi yo'q. Men nima deyish qiyin dedilar, bilmadim. Osha kuni urush janjal bo'lgan kuni qorong'ilarda yurib biz mana jiyan Babam çıkıp gelince, cahide vahna koyar. Bu da özü önünde bir tor yolu başlar. Assalamu alaikum, hurmatli dostlar. Sizlarla ben Şükrat Esanov. Hurmatli dostlar, bana keçesi bu günde soğut 8'den 40 bin tuttu. Haliyem, siz yok olgan kelin çaydı. Ve bir yarım yaşar kızalog'da oxtarışlar keti yaptı. Hazır kelgan paytimiz doğrusu ben bitta narsaga xafa bo'lib o'tib ketdim. Yani o qishlog'idan o'sha kelinchak yo'qolgan joydan bir 10 kilometr masofa bor. Vaholanki o'sha 10 kilometrdan kelyatirib ham 3ta yo 4ta ko'prik bor. O'sha 4ta ko'prikda birortasida odam ko'rmadi. Hurmatli do'stlar, hurmatli qishloq ahli, sizlardan iltimos qilamiz. Ya'ni bu sizlarning qishloqlaring. Sizlardan iltimos qilamiz, mana shu billalashib, jam bo'lib turib bir harakat qilib, o'sha yo'qolgan kelinchakni oilasiga yordam berishlaringizni so'rab qolamiz. Ya'ni o'sha kelinchakni oilasiga yuzlangan paytimiz qishloq ahli ishlayapti dedi. Gap bo'lishi mumkin emas, mehnatlaringizga rozi bo'linglar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Faqat sizlardan bitta iltimos. Kechasida shu har bir ko'prikka iloji boricha jur qo'ygani bir birorta oilalaringda bir kuchga to'lgan, baquvvat birorta bolalardan bo'lsa chiqaringlar shu yordam bersin, birlashinglar. Bunaqa vaziyatda birlashsak yutamiz xolos. Shu bitta insonni topib turib joyiga qo'yishga yordam bergan bo'lasiz. 3 kun lekin hali ham cho'kib ketgan kelinchak va 1,5 yosh go'dakdan xabar yo'q. Ya'ni topilmadi. Lekin men hozir kelyapman. O'sha 3ta ko'prikda ham hali odam yo'q-da, hali jur qilgani. Ya'ni jur qilish uchun mana shunaqa projektorlardan suvga qarshi, oqimga qarshi qo'yib turib, hali qarab o'tirish kerak bu narsani-da. Chunki bitta joyda misol chiqib qolsa, ikkinchi joyda yana ilinib qolishi mumkin-da, mening fikrim endi. Shu uchun hozir qidiruv qutqaruv ishlari, mana turibsizlar maytda. Qalay ketyapti aka? Biz hozir o'zimiz qidiryapmiz, shu yerda turibmiz kechqurun 5 yo'ldan. Almashib almashtirasizlarmi yoki o'zlaring turibsizlarmi? Almashib turamiz, mahalla chiqadi. Hozir mahallaning odamlari chiqadi. Hozir endi kunduzi kelgan mahallamiz. Endi hozir kechga bo'ldi ketishib, ujinni qilishib qaytadi. Ujinni qilib qaytadi. Ya'ni hammalaring mana shu yerda yig'ilasizlar, to'g'rimi? Shu yerda yig'ilamiz. Bitta u yoqda tochka bor, keyin bitta bu yoqda jalerni ko'prikda bor, o'sha yerda nimamiz qo'yiladi. Mening taklifim endi hammalaring misol batta yig'ilamiz deyapsizlar. To'g'risi iloji boricha chachilish kerak deb o'ylayman. Nima deysiz shunga? To'g'ri. Yo chachilish kerak. Fikring to'g'ri. Mashinaning bagajlaridan nimalarda bo'ladi? Qo'yiladi oldidagi ko'priklarga. Orqamizdagi ko'prikka qo'yamiz. Aslida 3ta ko'prik yo 4ta ko'prik adashmasam hozir esimdan chiqib qoldi, lekin 3ta yo 4tadan o'tdim-da ko'prikdan 10 kilometrdan kelyapman. Sizlarning qishloqlaringdan. O'sha joyiga hammasiga odam qo'yish kerak deb o'ylaymanda, mening fikrim aka. Endi hammasiga qo'yish kerak, endi hozir biz mahalliy aholini majburlay olmaymiz, ular ham to'g'rinish kerak-ku. Kechasi ham chiqishak, kunduzi ham endi hozir. Kunduz dejur turgan kechasiga yaramayapti-da, uka. Keyin men yana bir narsa so'ramoqchiman, mana naryoqdan chiqib qoldi deylik, keldi deylik, to'g'rimi? Murda desam to'g'ri bo'ladi. Yo, endi murda deylik, chiqib qoldi deylik, ashu suv betiga oqib kelyapti deylik. Maytda mana shovva ko'rsatdi, shovvadi. Mana bu shovva aka.
shovvaga tushdi deylik. Hozir mana 3 kishi turibsizlar. Qanday olib chiqa olasizlar aka? Endi shovvadan nariga ko'prikka boramiz-da. Nariga ko'prikda qabul qilamiz-da uni. Bu yerga ko'prikdan ushlayman deyasizlar. Bu yerda olish imkoni yo'q. Bu yerda bitta imkoni yo'q mana shu, iloji yo'q. Ha, imkoni yo'q-da mana men qarayapman, imkoni yo'q mana olishda. Endi nari yoqqa ketgan chur yana biror joyda tiqilib qolsan, nima qilasizlar shunda? Yo, tiqilishni tiqilmaydi bitta. Orasi yaqin ko'prikda. Ko'prikda orasi yaqin. Orasi yaqin. Shunday. Orasi yaqin, u svet yoqish bo'lgan. Hurmatli do'stlar, aziz birodarlar, sizlardan bitta iltimos qilamiz. Agarda birortalaring bo'sh bo'lsalaring, mana shu bag'ni taniydiganlar, mahalla ahlidan ham iltimos qilamiz. Iloji boricha kechasiga ham bir kuch tashlanglar, iloji bo'lsa kuchlar tashlanglar, odamlarni tashlanglar, birlashinglar. Iloji boricha agarda bekorchi bo'lsalaring chiqib yordam berishlaringizni so'rab qolamiz. Ya'ni chunki bu Farg'ona kanalni tagi shunaqayki, hali bir xilda o'sha beton bas asfaltdan bas tagi har xil. Ya'ni beton nimalar ham, betonni siniqlari ham yotadi. Har xil narsa yotadi. O'sha joyga chiqib turib ilinib qolishi ham mumkin. Shu sababli iloji bo'lsa ham, iloji boricha kechasi har 2 kilometrda, har 1.5 kilometrda iloji boricha jur turishlaringiz taklifini bildiraman. Sababi bitta inson hozir farzandi bilan yosh kelinchak farzandi bilan shu kanallarda tubida yotibdi degan vajlarda qilishyapti. Ko'p gaplar bo'yicha nimalarni ayrim endi mishmishlarga tayangan holatda agarda so'rasak sizdan shu gaplarni eshitdingizmi siz? Biz ham menam eshitdim shuni. Endi yo men nima deyish qiyin endi bilmadim. O'sha kuni urush janjal bo'lgan kuni har xil vaziyat bo'lib ketdi degan hali gaplar ham yuribdi mahalla ahlida. Bevosita jurnalistlar surishtiruv olib borgan paytimiz qo'ni-qo'shnilar bilan gaplashdik, o'zingiz xabaringiz bor. Alohida-alohida gaplashdik. Har xil gaplarni gapiryapti. Ili kanalga tashlagandir, ili bir quruqdadir. Endi bunga hozir bizda fakt yo'qligi uchun bir nima deysiz? Gumon bor, lekin endi birovda bir narsa aytib qo'yish. Sizning gumoningiz nima deya? Nima deb o'ylaysiz gumoningiz? Gumonim endi bilmadim, endi Xudodan endi nima bo'lsa bo'ldi endi. Endi bir narsa deyolmayman endi. Hozir o'ldirgan bo'lsa ham bilmaymiz. O'zi tashlagan bo'lsa ham qaytadi. O'sha kel nima, siz tog'asiz, to'g'rimi? Tog'asiz. Ha, tog'asiz. Hali oilasida bir nizo bo'lib, uyga qaytib kelgan payti bo'lganmidi? Endi bo'lganini men bilmayman, senim birikmada bo'lgan men e'tibor bermagan ekanman. Men turmush shuna bo'ladi, achiq tushigi bo'ladi. Meni chidaysan qizim deb shunaqa tushuntirish bilan kelgan ekan endi. Ya'ni yashamayman bu batta, men oyijon olib kelib oling degan gaplar bo'lgan, to'g'rimi? Bo'lgan bo'lsa endi bu sizning gapi bo'yicha endi. Ha. Bo'lgan bir ekmatdayu, e'tibor bermagan ekanda bunga. Mana endi oqibati mundan bo'lib turibdi. Shunaqa gaplar. Hurmatli do'stlar, sizlardan yana bir iltimosim bor. Ko'pchilikni duosi o'tadi deyishadi. Shu uchun sizlardan duolaringni, ayamasliklaringni so'rab qolamiz. Sababi bu insonga hozir faqat poddershkamiz kerak. Ya'ni duoyimiz. Agar qo'llaringdan birorta yordamlaring kelsa, birorta yordam beraman deganlar bo'lsa agarda, pожалуйста, mana kelishlaring mumkin. Telefon raqamingizni aytavering. 97lik 811 93 96. Birorta yordamlaring bo'lsa, agar yordam qilmoqchi bo'lsalaring, mana o'zini telefon raqamlariga, ekranlarga ham qo'yib qo'yamiz, o'zini raqamlariga telefon qilib, yordamlaringni ayamaysizlar degan umiddamiz. Hali aytadi-yu, biz o'zbekmiz. Birlashsa bizdaqa kuch yo'q dunyoda. Shu sababli sizlardan iltimos qilamiz. Hamda kommentariyaga o'z fikrlaringizni bildirib qolishlaringizni so'rab qolamiz. Sababi kommentariyani mutasaddi tashkilotlarimiz, mutasaddi organlarimiz o'qiydi. Aka, yana bitta savol. Ot bilan o'qtarib ko'rmadilaring? Ot yurgizib ko'rdik. Nima bo'ldi? Ne natija bo'lmadi. Qanaqa ot o'qtarganday bo'ldimi o'zi? Ha, qidirdi. Ot yetalab yurishdi. Nima? Ular ko'p edi-da, to'polanyuvdi. Odam ko'p, otga tinchlik kerak-da. Sokinlik bo'lsa, o'shanda topishi mumkin. Biz kechasi o'qtarishdi. Kechasimi yo kunduz bo'lsa hamki? Dronchi dron. Yo, dron degan. Dronni qo'yib ko'rmadik, chunki bizda unaqa nimaga hali topolmadik. Unaqa. Mutasaddi tashkilotlarga nima deb qo'ygan bo'lardingiz? Sizni ko'rishadi.
şu tamamlama yordam imkanı olsa drone tamamı ya bir şu kullanmaganimiz şu drone kaldı kameralar endi kuchli bir kameralar bo'lsa suv tagini ko'radigan yo bir shunaqa dron deshdi rengin qiladi deshdi endi biz ko'rmaganmiz shunaqalar bo'lsa iltimos qilib qolamiz shu tomonlama yordam berishlarini qolgan barcha nimalarni qo'llab ko'rdik endi g'avvoslar tushyapti ishlashyapti endi shuni so'raymiz boshqa endi najotimiz Allohdan endi Alloh yordam bersin yo'lga bizga Allah'a tavakkal ediyoruz. Yani kolumuzdan nasıl başlarız oturuyoruz.